O'zbek xalq maqollari kitobi uchun Book Trailer Do'stlik tuman axborot kutubxona markazi. Maqollar xalq tajribasidan o'tgan voqea hodisalarning so'zdagi o'zgarmas ifodasi desak mubolag'a bo'lmas. Mazkur kitobda millatimizga xos o'zbek xalqi maqollari jamlandi. Siz azizlarni qiziqtiradi degan umiddamiz. So'z ko'rki maqol degan ushbu maqolni kitobni tayyorlash jarayonida uchratdik. Darhaqiqat shunday. Agar biron suhbatda so'zingiz orasida mavzuga oid maqolni ishlatsangiz, fikringiz yanayam ta'sirli, chiroyliroq chiqadi. Shunday emasmi? Ba'zan bir maqolning o'zida yo'q, kimgadir qaratilayotgan butun boshli gapingizni ifodalaydi. Bundan tashqari, maqol tarbiya asosi desak ham mubolag'a bo'lmaydi. Farzandingizni urib so'kkandan ko'ra birgina maqolni ayting. Uning foydasi ko'proq tegadi nazarimizda. Maqollar ne zamonlar o'tsa-da o'z mavqeini yo'qotmaydi. Negaki, ular hayot sinovlaridan o'tib, qancha odamlar turmushida qo'l kelib, yanada jaranglab turaveradi. Azizlar, ushbu o'zbek xalq maqollari kitobi sizning ham turmush va hayotingizda foydali bo'ladi degan umiddamiz. Biz tuzuvchilar o'zimizni maqsadga yetgan hisoblaymiz. Maqol xalq og'zaki ijodi janri. Qisqa va lo'nda, obrazli va obrazsiz. Grammatik va mantiqiy tugallangan, ma'noli, hikmatli ibora. Chuqur mazmunli muayyan aql aniq shaklga ega. Maqollarda avlod-avlodlarimizning hayotiy tajribalari, jamiyatga munosabati, tarixi, ruhiy holati, etik va estetik tuyg'ulari, ijobiy fazilatlari mujassamlangan. Asrlar mobaynida xalq orasida shakllanib, ixcham va sodda bo'lib kelgan. Maqollar mavzu jihatdan nihoyatda boy va xilma-xil. Maqollardan namunalar. Yaxshilarga xizmat qilsang, ham aytadi, ham qaytadi. Yaxshilik ikki jahonni orttirar. Yaxshini yetim dema, yomonni o'zim. Yaxshini so'ksang, suyagidan o'tar. Yomonni ursang, terisidan o'tar. Ovqatni tuz mazali qilar, odamni so'z. Odam so'zi bilan sinalar, osh tuzi bilan. Pichir-pichirdan o't chiqar. Xuddi shunaqa ajoyib va qiziqarli maqollar kitobi kerak bo'ladigan bo'lsa, aziz kitobxonlar, Do'stlik tuman axborot kutubxona markaziga tashrif buyuring.